Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli Registon TV'ni kuzatayotganlar, birgalikda hadis darslarini o'rganishda davom etamiz. Bu darsimiz o'sha amr ma'ruf nahy munkar qilish, yaxshilikka buyurish, yomonlikdan qaytarish haqidagi bo'limda edik. O'tgan safar oyatlar bilan tanishdik. Bu safar hadislarga kirishamiz inshaalloh. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان رواه مسلم وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل رواه مسلم بسم الله الرحمن الرحيم Alloh taologa hamd va sanolar, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovatlar va salomlarimiz bo'lsin. Bugun birinchi hadis Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhuning hadislari. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu Rasulullohdan naql qilyaptilar bizga. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, hadisning lafzi bilan tanishaylik. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Sizlardan kim bir munkarni ko'rsa, munkar ya'ni noto'g'ri ish, shariat inkor qilgan, sog'lom fitrat, sog'lom aqlli insonlar inkor qilgan narsani munkar deganmiz. Ya'ni yomonlikdan qaytarish. Sizlardan kim munkar ishni ko'rsa, uni o'zgartirsin. Qo'li bilan. Agar qodir bo'lmasa, tili bilan. Agar qodir bo'lmasa, qalbi bilan. Imom Muslim rivoyat qilganlar. Bu hadis shariatning qoidalaridan bir qoida. Ya'ni shariatning poydevorlaridan biri deyiladi. Ya'ni munkar noto'g'ri ishni ko'rganda qaytarish, shu noto'g'ri ishni to'g'irlashga harakat qilish hammaning burchi. Shuning uchun bu yerda ajratmasdan aytilyapti. Ajratmasdan kim bo'lishdan qat'iy nazar, kimda kim bir noto'g'ri ishni ko'rsa, ho erkak, ho ayol ho katta, ho kichik, ho mas'ul yoki ho xizmatdagi odam. Xullas, jamiyatdagi hamma odam kim bo'lishdan qat'iy nazar va qayerda bo'lishdan qat'iy nazar. Qayerdan bo'lishdan qat'iy nazar bir noto'g'ri narsani ko'rsa, shuni o'zgartirishga harakat qilish kerak. O'zgartirishga harakat qilishni buyurilyapti. Bu hammani burchi. Lekin albatta shariatning buyruqlari insonni toqatiga qarab bo'ladi. Ya'ni kuchi yetmaganini Alloh taolo yuklamaydi. Kuchi yetmay qolishligini hozir aytiladi. Eng birinchi o'rinda nima deyaptilar? Qo'li bilan o'zgartirsin. Qo'li bilan o'zgartirsin. Ya'ni ota o'zini uyida bir noto'g'ri ish bo'layotgan bo'lsa, qo'li bilan o'sha narsani yo'qotadi. Yoki mahalladagi bir yoshi katta odam, obro'li, ilmli odam yana shu noto'g'ri ishni qo'li bilan yo'qotadi. Agar qo'li bilan yo'qotishga kuchi yetmasa, qodir bo'lmasa, yoki orqasidan bir fitna kelishi xavfi bo'lsa, unda tili bilan o'zgartiradi. Tili bilan nasihat qiladi, qo'rqitadi, ya'ni dunyo oxirat azoblarini eslatib qo'rqitadi. Ya'ni agar biz mana shu noto'g'ri ishni qilayotgan bo'lsak, indamaydigan bo'lsak, jamiyat buziladi, Allohning g'azabi keladi, Alloh taolo azobni yuboradi deb o'zgartirishga harakat qiladi. Iloji boricha qo'li bilan, qodir bo'lmasa tili bilan o'zgartiradi, haliginday nasihat qiladi, boshqa qiladi. Bunga ham qodir bo'lmasa qalbi bilan deyilyapti. Inson ya'ni Alloh taoloni buyruqlari buzilayotgan vaqtida indamay ketishi, ya'ni qalbidan ham rozi bo'lishligi, hatto ichidan bir yomon ko'rib qo'ymasligi bu juda ham xatarli. Iymoni eng zaif deyilyapti. Iymoni eng zaif deyilyapti. Ba'zi bir hadislarda hozir bundan keyingi hadisda keladi. Bundan keyingi hadisni ham o'qildi. Ma'nosini aytadigan bo'lsak, Alloh taolo qaysi bir payg'ambarni yuborgan bo'lsa, shu payg'ambarning ummatida havoriylar bo'lgan. Shu payg'ambarning ichida havoriylar berdi, yordamchilar, sahobalar berdi, o'rtoqlar, do'stlar berdi. Nima qilishadi? Shu payg'ambarning buyrug'iga bo'ysunishadi. Ya'ni nima deyilyapti? Payg'ambarning
bu havariler o'sha payg'ambarni do'stlari sunnatini olishadi, nima buyrug'iga bo'ysunishadi. Ulardan keyin shunday bir avlod keladi, avlod keladi, qilmaydigan ishlarini gapirib yurishadi. Qilmaydigan ishlarini gapirib yurishadi va buyurilmagan ishlarni qilishadi. Demak, bular shariatga to'g'ri bo'lmagan ishlarni qiladi. Shariatga tushmaydigan ishlarni qiladi. Hadis davomida aytilyaptiki, kim ularga qarshi jihad qilsa, ya'ni jihad degani o'shalarga qarshi kurashsa, qo'li bilan deyilyapti. Kim o'shalarga qarshi qo'li bilan kurashsa, u mu'mindir. Kim o'shalarga qarshi qalbi bilan kurashsa, qalbi bilan jihad qilsa, ya'ni jihadni ma'nosi juda ham kengda, kim ularga qarshi qalbi bilan jihad qilsa mu'mindir. Kim ularga qarshi tili bilan jihad qilsa mu'mindir deyilyapti. Ya'ni ikkita hadisi ma'nosi bir xil kelyapti. Noto'g'ri ishni ko'rgan vaqtida inson inkor qilishi kerak. Bu inkor o'sha Allohga bo'lgan hurmati, iymoniga dalil bu. Mutlaqo ta'sirlanmaslik, mutlaqo beparvo bo'lishlik, mutlaqo loqayd bo'lishlik jamiyatda munkarni ko'payishga olib keladi. Jamiyatni suratini odamlarga, boshqalarga yomon ko'rsatadi. Ko'ryapmiz-ku hozir, ya'ni buzilib ketgan jamiyatlar o'sha xalqni ko'rib, xalqi ichidagi yomonliklarni ko'rib, odamlar o'shunga baho beradi. Yo o'shalardan o'rnak oladi, yaxshi ishlari bo'lsa, masalan, xalqlar, masalan, islomiy xalqlardagi qolgan ba'zi bir muomalalarni musulmon bo'lmaganlar ko'rib, nima qiladi-ku, masalan, ta'sirlanadi. Masalan, ruslar, o'zimizdagi musulmonlarning ba'zi bir odatlarini ko'radi. Masalan, ota-onaga hurmati yoki kattalarga salom berish, shu ishlarni ko'rganda shu jamiyatdan bir o'ziga yaxshi narsa olyapti, to'g'rimi? Jamiyatni suratinidan ijobiy ta'sirlanyapti. Mana shunday, agar noto'g'ri ishlarga e'tibor berib, noto'g'ri ishlarni vaqtida qaytarib, o'zgartirishga harakat qilib, qayerda bo'lsa ham, haliga aytgandek, ya'ni uni podshoh ko'radimi, mas'ullar ko'radimi yoki oddiy odamlar ko'radimi va kimda ko'rishdan qat'iy nazar, mas'ullarni ko'radimi, podshohni ko'radimi, kimda bo'lsa ham kamchilik bo'lsa, hammani o'ziga yarasha muomala odobi bor, o'sha o'zini odobi bilan, o'zini yo'l yurug'i bilan hamma odamga aytilish kerak bu narsani. Noto'g'ri ishni, noto'g'riligini yetkazish kerak. Isloh qilish bo'ladi-da bu, o'zgartirishga harakat qilish kerak hamma odam. Shu bilan jamiyat isloh bo'ladi, jamiyat tuzaladi, odamlar shu bilan yuksaladi. Dunyoda ham, oxiratda ham Alloh taoloning roziligiga erishadi. Jamiyatlar tuzalishi shu bilan, shariatimiz bilan. Xo'p, endi bunday qilmasa-chi? Eng zaif holati qalbi bilan deyilyapti. Chunki qalbi bilan ham o'zgartirmasa, nima bo'ladi u inson? Qalbidan iymon ketgan bo'ladimi? Ba'zi olimlar shunday deydi. Ba'zi olimlar aytadiki, qalbida butunlay iymoni qolmagan bo'lib qoladi bunda. Ya'ni noto'g'ri ishni ko'rsa-yu bir tebranmasa, undan umuman ta'sirlanmasa, qalbidan iymon ketganiga dalil bo'lib qoladi bu deyishadi. Ba'zi ulamolar aytadiki, iymonning amallarini uchga bo'linyapti bu hadisda. Ya'ni iymon taqozo qilgan amallar, iymon talab qilgan amallar. Chunki inson bir narsaga ishansa, o'sha ishangan narsaga qarab harakatlanadi. Rostidan, ya'ni rostakamida qalbida o'shunga iymon, ishonch bo'lsa, shu ishonchiga qarab harakatlanadi, to'g'rimi? O'sha qalbida iymoni bor odam shu uch xil amal qiladi. Noto'g'ri ish ko'rganda qo'li bilan o'zgartiradi. Agar qo'li bilan o'zgartirishdan qo'rqsa, ya'ni qila olmasa, qodir bo'lmasa yoki orqasidan fitna bo'lishdan xavfsirasa, xullas qodir bo'lmasa deganda hammasi shu keladi. Qo'li bilan o'zgartira olmasa, tili bilan o'zgartiradi. Nasihat qiladi, qaytaradi, noto'g'ri deydi, ya'ni e'tiroz bildiradi. Uni ham qila olmasa, keyin qalbi bilan. Qalbi bilan ham qilmasa, o'zi ham shundan ta'sirlanib, oxiri nima deydi, shunga ko'nikib qoladi. Shuning uchun masalan, Sufyon Savri rahimahullohni aytishadi. Bir noto'g'ri ish bo'layotganini ko'rganlarida qo'rqqanidan, buni oldin ham bir suhbatda aytib o'tganmiz, o'sha Alloh taolodan qo'rquv qalbida shunaqa o'rnashganidan kasal bo'lib qolgan deyishadi. Sufyon Savri rahimahullohni kasal bo'lib qolgan, ya'ni hojatxonaga borganda qon tushgan deb aytiladi qo'rqqanidan. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tish kerakki, jamiyatlarda bo'layotgan noto'g'ri ishlar bo'ladi-ku, odamlar qilayotgan jinoyatlar, shularni aytayotgan vaqtida, ya'ni ana shuni inkor qiladigan, shuni o'zgartiradigan odamlarga aytish kerak. Ya'ni inson o'zi o'zgartira olmasa, uni masalan majlislarda suhbat qilib, uni nima deydi, qissa hikoya qilib, falon joyda falon ish bo'pti, falon zino qilinibdi yoki falon fohisha qilinibdi degan narsani odamlar ichiga ko'taraversa, odamlar eti o'lib boradi. Inkorni ham o'zini odobi bor.
ya'ni inkor qilish kerak deganda, o'sha inkor qilinadigan gunoh qilayotgan odamlarga borib aytish kerak. Bir joyga to'planib o'tirib olib, o'rtada uni bir nima deydi, mavzu qilib ko'tarmaslik kerak. O'zgartirayotgan paytida o'sha gunoh qilayotganlarga o'zgartirish kerak yoki shu gunoh qilayotganlarga ta'siri o'tadigan mahallani imomimi, masalan, yoki mas'ul shaxsmi, mana bu yerda mana bunday jinoyat bo'lyapti, mana bunday ishlar bo'lyapti, qaytaringlar deb o'zi, agar o'zi qaytara olmasa, shularga aytish kerak. O'zi asli bu hadis Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu hadislarini rivoyat bo'lib qolishining sababi Marvon ibn Hakam degan xalifa bo'lgan, hayit namozini o'qib bergan odamlarga. Hayit namozida xutba bor. Xuddi juma namozida xutba bo'lganda, hayit namozida ham xutba bor. Lekin hayit namozidagi xutba namozdan keyin qilinadi. U Marvon ibn Hakam degan xalifa namozdan oldin boshlagan xutba qilishdi. Xutba qilishni boshlaganda o'sha yerda o'tirgan bir odam namozdan keyin xutba qilasan degan. Ya'ni u xalifaga inkor qilyapti-da. Ya'ni u vaqtlarda odamlar bemalol so'zlaydigan, so'zlay oladigan bo'lgan. To'g'ri e'tibor qilishgan, haliga aytganday nima deydi, har odamni o'ziga yarasha hurmati bor, o'ziga e'tibori bor, o'ziga qarab gapiriladigan gapi bor, har maqomni o'zini gapi bor deyiladi-ku. U podshohga nisbatan gapirgan, lekin indamay ketmaganda, e'tiroz bildirgan. Xutbani namozdan keyin qilasiz degan. Xullas, o'sha yerda Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu bo'lganlar, keyin u Marvon aytganki, yo'q, bu narsa o'zgardi degan. Shunda Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu aytganlarki, bu odam bo'yiniga tushgan vazifasini qildi. Ya'ni o'sha noto'g'ri ish qilayotgan eding, senga e'tiroz bildirdi. Bu bo'yindan soqit bo'ldi deb turib shu hadisni aytganlar. Kimda kim bo'lishidan qat'iy nazar, noto'g'ri ishni ko'rsa, albatta qo'li bilan o'zgartira olsa, qo'li bilan o'zgartiradi. Bo'lmasam tili bilan, unda ham bo'lmasa, hech bo'lmaganda qalbi bilan yomon ko'rish kerak. Butun munkarlarni ko'rib, hozir endi munkar to'lib ketgan. Ayollarni masalan ochiq-sochiq yurishimi yoki yoshlarni ba'zi o'sha noto'g'ri ishlar qilishi, sigaretlar chekishi, ko'chaga chiqsa hamma yoq munkarga to'lib yotibdi, to'g'rimi? Ya'ni o'sha inson shu narsalarga beparvo ketaversa, bu qalbga yomon ta'sir qiladi, qalbni buzadi. Allohu alam, bugungi o'rganganlarimiz mana shular, ya'ni o'sha amr ma'ruf nahi munkar qilish bobidagi hadislardan ikkitasini o'rgandik. Alloh taolo bilmaganlarimizni bildirsin. Bilganimizga amal qilishga muvaffaq qilsin. To'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Kelgusi suhbatlargacha sog'-salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.